Assalomu alaykum, bu YouTube o'z loyihasi va sizlar bilan Umar Zokirov. Bugungi videoyimizda sizlar bilan mana bunaqa kichkinagina mini kamera bilan tanishib chiqamiz. Bu kameramizdan qanday foydalanish, videoga olish sifati va zaryad qanchaga yetishi shunga o'xshagan ma'lumotlarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Bundan avval kichkinagina bir konkurs e'lon qilamiz. Konkurs shartlari, unda qanday ishtirok etish va konkursda nima narsa yutib olish mumkinligini video oxirida bafurcha gaplashamiz. Demak, hozir kameramiz bilan yaqindan tanishib olamiz. Komplektida mini kameramiz. Bu kameramizni ushlab turish uchun maxsus tutqichlar. Bu ham tutqich. Mana bu esa kameramiz uchun maxsus ip ilgak. Kamera uchun glov. Yana bitta tutqich. Va kameramizning zaryadniki kabeli. Android telefonlarga tushadigan micro USB emas, undan biroz boshqacharoq. Kameramiz yon tarafida micro SD joylashtirish uchun maxsus port bor. Mana bu yerda esa reset tugmachasi. Mod tugmachasi, bu mod tugmachasini bosganimizda kameramiz bir nechta rejimlarga o'zgargan holatda kameraga oladi va mana bu yerda kameraga olish va uni sahranit qilish tugmasi bor. Mana yon tarafi, bu tarafida esa kameramizni yoqish tugmasi bor. Pastki qismida kameramizni USB orqali kompyuterga ulash hamda zaryadga qilish mumkin bo'lgan porti joylashgan. Mana bu oldi tarafida esa kameramiz joylashgan. Ko'rishingiz mumkin, unchalik katta emas. Anchagina qulay, kichkinagina ixcham kamera. Mana bu kameramiz tutqichlarini ko'radigan bo'lsak, demak, mana bu tutqichimiz biror joyga mahkamlab o'rnatib qo'yish uchun mo'ljallangan tutqich. Ya'ni mana shuni o'rnatganimizdan so'ng o'zimiz xohlagan joyimizga mahkamlab qotirib o'rnatib qo'yishimiz mumkin. Albatta, devorga mahkamlab o'rnatadigan bo'lsak, mana bu yerdan shurflar yordamida devorga mahkamlab qotiriladi va mana shu tutqich yordamida mahkamlab o'rnatib joylashtirib qo'yiladi. Keyingisi mana bu tutqich esa bu buni devorga o'rnatish ham mumkin yoki xohlagan joyimizga mahkamlab qotirib qo'yishimiz mumkin yoki o'zimiz maxsus bog'ich yordamida mana bu chekki qismlardan bog'lab o'zimiz xohlagan joyga o'rnatib qo'yishimiz mumkin. Mana bu holatda ham joylashtirishimiz mumkin. Va maxsus g'ilofi bu ham yaxshi joylashadi. Kameramizga shikast yetmasligi uchun maxsus g'ilofiga joylashtirib olsak, ko'proq muddat xizmat qiladi. Va mana bu ipini ham biz mana bu yerdan o'tkazib bo'ylab olishimiz mumkin va o'zimizga kerakli joyda bemalol foydalana olamiz va ko'tarib yurishimiz mumkin. Kameramizdan foydalanishdan avval bu kamerani zaryad qilib olish kerak. Bu kitobda ham shunaqa yozgan. Bu kameramizning kitobi ham bor. Hozir bu komplektidan chiqmadi, lekin boshqa komplektlarda bor. Ya'ni buni zaryadnikka ulab zaryad qildirib olamiz. Kameramizni zaryadga ulaganimizda qizil chirog'i yuqori qismida qizil chirog'i yonar ekan mana. Shu holatda kameramiz zaryadga olayotganini bildiradi. Bu kameramizga SD karta joylashtirishimiz kerak. Kitobida SD karta maksimalni 16 GB'lik SD kartani ko'tara oladi deb yozgan, lekin biz 32 GB'lik SD karta qo'yib ko'rdik. Unda ham bemalol foydalanish mumkin. Aytib o'tishim kerak, kameramiz 720 razrishenada videoga oladi, ya'ni 720 ga 480. Bu sifati unchalik zo'r emas, lekin masalan kamerada olganimizdagi misollarni yuz qismini ajratib bemalol tanib olishimiz mumkin. Bu kameramizda mikrofon ham joylashgan va ovozni ham bemalol yoza oladi. Kameramiz batareykasiga keladigan bo'lsak, 1 soat davomida videoga oladi deb kitobida yozilgan. Yetarlicha zaryadga olib bo'lgandan so'ng bu kameramizga SD karta joylashtiramiz va videoga olishni boshlaymiz. Mana bizda 32 GB'lik SD karta. Kameramizga mana shu holatda joylashtiramiz. Mana SD kartamiz
ya'ni mikrochipimiz bu yerga o'rnagani hatto bilinmas ekan. Juda yaxshi holatda o'rnar ekan. Kameramiz ishlashga tayyor. Biz mana bu power degan tugmasini 3 sekund yoki 5 sekund ushlab turganimizda kameramiz yonadi. Mana bu yuqori qismida chiroq yongani uchun, o'sha yaxshiroq ko'rinish uchun men sizlarga shunday qilib qorong'iroq qilib ko'rsataman. Ana ko'rishingiz mumkin, kameramiz yuqori qismida ko'k chirog'i yonmoqda. Hozir bu kameramiz ishlashga tayyor, lekin video olishni boshlamadi, chunki biz ana kameramiz yuqori qismidagi start tugmasini bosishimiz kerak. Demak, biz start tugmasini bosamiz va qanday mana bu chiroq qanday o'zgarishini ko'rishingiz mumkin. Mana. Demak, kameramiz chirog'i ko'k chirog'i yoqib turibdi va qizil chiroq o'chib-yonib ko'rinib turibdi. Demak, kameramiz video olishni boshladi. Kameramiz ancha yaqin holatda video olar ekan, ko'rishingiz mumkin. Masofasi qanchaligini mana bu oraliq taxminan 30 yoki 40 santimetr masofada mana shu gullarni kameraga olmoqdamiz. Va videoni saqlab qo'yish uchun mana shu tugmamizni yana bir marta bosamiz. Demak, video saqlanib qoldi va mana kameramiz videoga olmayotgan paytdagi holati, ya'ni ko'k sveti yo'q turibdi. Shu holatda kameramizdan foydalanishimiz mumkin. Bu kameramizda rasmga olish hamda ovoz yozib olish imkoniyatlari ham bor. Biz ularni sizlarga ko'rsatib o'tirmadik, chunki bizga eng kerakli narsasi bu videoga olish funksiyasi. Bu kamera xotirasiga yozib olayotgan videolarni bo'laklarga bo'lib saqlab qoladi. Ya'ni 2 daqiqalik yoki 3 daqiqalik uzunlikkaga 2-3 megabayt atrofidagi kattalikka ega video bo'laklarga ajratib saqlab oladi. Endi bu kameramiz bilan yaqinroq tanish maqsadida bir nechta videolarni birgalikda olib ko'ramiz. Demak, kameramizni yoqish tugmasini bosamiz. Va kameraga olish tugmasini bosamiz. Mana. Mana shu holatda kameraga olishni boshladi. Albatta, bu kameramiz videoga juda yaqin olar ekan, shuning uchun mana ko'rishingiz mumkin, shaxsan meni o'zimni qanchalik yaqin olayotganini. Hozir kameramizni mana bu oyoqchasini o'rnatib, o'zimiz foydalanayotgan kameramiz oldiga past qismiga joylashtirib qo'yamiz va ikkalasini qanday kameraga olayotganini mana ko'rishingiz mumkin. Bu kameramiz ham, mini kameramiz ham ovozlarni yozib olishi mumkin, lekin mana ovozini sinab ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum, yangi videomizga xush kelibsizlar. Bu yumshoq buz vasitasi va sizlar bilan Umar Zokirov. Mana ko'rishingiz mumkin, demak, bu kameramiz ham mini ovozlarni yozib oladi va ovoz sifatini solishtirib ko'rishingiz mumkin. Yana ham yaqinroq tanishib chiqish maqsadida bu kameramizda yana 1-2 kadrlarni birgalikda o'rib ko'ramiz.
Mana ushbu mini kamera bilan yaqindan tanishib oldik. Umid qilamanki, bu kamera sizlarga ham yoqdi. AliExpressdagi narxiga keladigan bo'lsak, bu 8 dollar atrofidagi kamera. Ya'ni AliExpress.com saytida 8 dollar hozirgi o'zimizni o'zbek so'miga hisoblaganda 70 ming yoki 80 ming atrofida sotilayotgan mini kamera. Sifatini ko'rdingiz, ishlashini ko'rdingiz. Bitta zaryadga to'ldirib olganimizda taxminan 1 soat videoga olishi mumkin. Ushbu kamera sizlarga yoqqan bo'lsa, ushbu kamerani sovg'a sifatida qabul qilib olishingiz mumkin. Buning uchun esa bir nechta shartlarimiz bor. Ushbu videoga like bosing, kommentariyaga siz bilan aloqaga chiqishimiz mumkin bo'lgan pochta manzilingiz yoki Telegram manzilingiz yoki telefon raqamingiz shunga o'xshagan birorta o'zingiz haqingizda ma'lumot yozib qoldiring va albatta bizning kanalimizga YunShop.uz kanaliga obuna bo'ling. Roppa-rosa bir haftadan so'ng keyingi hafta chorshanba kuni, ya'ni 5-iyun kuni ushbu kameramiz sohibini, ushbu kameramiz kimga sovg'a qilinganini Telegram kanalimizda ko'rishingiz mumkin. Bu kamera agar O'zbekistonda bo'lsangiz, tezkor pochta orqali sizga yetkazib beramiz. Agar O'zbekistondan chet davlatlarda bo'lsangiz, sizga AliExpress.com saytidan buyurtma qilib manzilingizga yuboramiz. Hozircha bizdagi ma'lumotlar shu. E'tiboringiz uchun rahmat. Ketkazgan vaqtingizga rozi bo'ling. Video yoqdi degan umiddamiz. Ushbu kamerani sovg'a sifatida qabul qila olish uchun hozirroq kirishingizni maslahat beramiz. Keyingi videolarda uchrashguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling, kanalimizda qolishda davom eting.